Xitoy o'zida bu qos qana qilib taqsimlanadi? Xitoyda juda ham kam. Ya'ni offline savdo 10% ham tashkil qilmaydi. 90% onlayn. Onlayn. Ha. Demak, biz ham 24 yildan keyin shunga kelar ekan. Shunaqa. Balkim tezroq. Onlayn olish offline olishdan arzonroq. Chunki arenda yo'q, xarajatli. Xarajatli yo'q. Ha, bu tuz boshqa strategiya ekan. Endi qarang, hozir zo'r gap gapiryapsiz, o'zingiz tendensiyani tushunyapsiz. Mana keling, hozir mana onlaygacha yana bitta etap bor. Siz hozir har xil brendni sotyapsiz. Xilma-xil brendni sotyapsiz. Mono brend sotyapmiz hozir. Mono emas, yo'q, mono brend. Aralash, har xil. Aralash. Bu aralash brend. Demak, sizda hozir strategiya nima? Do'konlarni ko'paytirishmi? Yo'q. Qachon to'xtaysiz? To'xtadik. Bo'ldi. Bu oxirgisi. Ochsa yana bir dona ochishimiz mumkin. Nimaga? Nimaga bu yo'nalishga stop beryapsiz? Sababiki onlayn borgan o'sha endi siz bir suhbatda aytdingiz, gapni eshitgan odamda bir og'irligi bor ekan, kimdan eshitishingiz deb turib. Sizdan ko'p eshitganimizga sal bizga oddiyroq tuyulishi boshlagan holati bo'lgan bo'lsa kerak, Xitoylik tadbirkor bilan gaplashganimizda do'kon ochish to'xtat va bor kuchini onlaynga qaratdi. Bizdan gapimiz o'tadi, Xitoydan gap o'tdi. Yo'q, o'sha joyida yana ham quvvatliroq bo'ldi. Ya'ni tasdiqlandi. Bir-birini ko'rmagan ikkita shaxs, bir-birini tanimagan ikkita shaxs bitta ma'nodagi, mazmundagi narsani aytishdi. Ustozlar o'zi aytgan edi. Biz sal anaqa yoshligimiz degan holatimiz bo'ldi. Ha, zo'r. Demak, hozir strategiya nuqtai nazarda bo'ldi. Do'konlar shuncha qanchadir to'xtadi shu miqdorda plus minus yaxshi joylashib qolsa olasiz. Shunaqa.